Ölçe bu medyen narsanı başkaraban bu meydi, ustırban bu meydi. Çekene savdası da malumatlarını başkarış, rakamlarını başkarış, sabatlar bilen işler, rakamlar bilen işler en mühim muvaffakiyet amellerinden biri hisoblanadi. Eğer de sizi maksadınız, biznesi kengaytirish, operatsiyadan çıkış, tizimlashtirish, sekin-sekin dünya miqyosiga çıkış bo'lsa, raqamlar bilan ishlashingiz şart. Buning uchun to'g'ri avtomatizatsiya tizimidan, to'g'ri hisobot tizimidan foydalanishimiz shart. Bugungi kunda 90% dan ziyod tadbirkorlarimiz haliyam ruchkada, qog'ozda hisobot yuritishadi. Agar do qancha qoldiging qoldi, o'tgan kuni qancha savdo qilgansan, qancha marjin bo'lgan o'tgan yil qancha daromad qilgansan desiz, taxminan shuncha deb javob berishadi. Bunday boshqarish halokatni boshlanishi degan bo'ladi. To'g'ri lechenya qilish uchun diagnozni to'g'ri qo'ya olishimiz kerak. Diagnoz qo'yish uchun kunlik, haftalik, oylik, yillik to'g'ri hisobotlardan to'g'ri foydalanishimiz kerak. Buning uchun hisobotlarni vaqtida ko'rib turishimiz kerak. Agarda biz temperaturani yoki davleniyani vaqtida ko'rib tursak, vaqtida to'g'ri dori beramiz, to'g'ri lechenya qilamiz. Agar vaqtida ko'rmasak, xudo asrasin, u rak kabi kasallikka aylanib ketishi mumkin. Biznesda ham xuddi shunday. Agarda siz raqamlaringizni aniq bilmasangiz, demak siz u biznesni boshqarmayapsiz. Demak u o'zi ketmoqda va bu narsa sizni halokatga olib borishi mumkin.